Lacetti ichki bozorlariga do'stlar, Ko'ringlar, Farg'ona moshina bozoridan tiniq holatdagi Lacetti 2-chi pozitsiya 2009-yil ishlab chiqarilgan. Yumshoq baloni bor, motorlari yaxshi, yog' yemaydi. Lassami? Lassa turetskiy balon. Yog' yemaydi. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani 551. 551 ming yurgan moshina 2009-yil ishlab chiqarilgan, motor hada bo'la yaxshi deyapti. Avezlari, gazlari bor. Propanga reduktori ham bor, turanaqa balonni qo'yib olsa bo'ldi, turbalar. Hozir bu metan propanmi? Propani yo'g'ur, lekin mana reduktorlari o'rnatib qo'yilgan. Xolasi bitta propan balonni o'zini qo'yib olsa bo'ldi. Ko'rdingmi? Propanda magnetlari. Bu hozir metandiki. Metani hozir bor. Yuradi metanga. Propan reduktori tayyor, endi qishda bitta balon qo'yib olsa bo'ldi. Propanda reduktori ham bor. Men o'sha 48 talik bitta tabletka balon olib, orqasiga o'rnatib olsa bo'ldi. Xo'p, balonlar yaxshi. Salon. Sumka, chexol, linoleumlari bor, 2-chi pozitsiya. Xo'p, Gentra magnetofon. Sumka aytib o'tilgan eshiklar. Orqa taraflari. Va mashinaning orqadan umumiy ko'rinishi. Trassiyasi qanaqa buni? Trassiyasi udar yo'q, lekin atlatida bor. Udar yo'q, bet-betga terib-terib qilingan-da. Xo'p, metan gazi. Bu aytib o'tilganli nimanikimi? Propandiki. Propandi mana anaqasigacha chiqqan ekan, trubka deydimi, kabel deydimi, anaqasigacha chiqarishlaringiz. Kapitalni sinib qolmasin. Suyaklari butun? Butun. Suyaklari butun. Narx necha xullas etdingiz? 7300 dan tushib beramiz. 7300 kelishiladigan joyi bor. Kelishtirib beramiz. Yana kelishiladi. Puli yengiroq lasetni qidirganlarga choradi xonasidan ekan. Telefon nomer bering qiziquvchilarga. 91677-0003. 91677-0003. 0003. Qiziquvchilar telefonlashib kelaverasizlar. Lacetti'de yeni yangiroqdan, kiraskasi tozasidan qidirganlar bo'lsa, mana Farg'ona moshina bozoridan egalari bizga endi kiraskasi toza deb aytib o'tishyapti. Real ichki bozori bo'ladigan bo'lsa, kelib bir qator tekshirib olaverasizlar. Moshina 2012-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 150 ming dedingizmi? 150 ming yurgan mashinada nimalar bor ekan? Metan gaz bor ekan-a. Metan gaz 4-chi pakalini o'sha injektorligidan ekan gazlari. Konditsioneri hamda ABS tormoz sistemasi. Motor hada bo'yda xarajat yo'q ekan. Motor hada bo'la yaxshi deyilyapti. Balonlari yumshoq balonmi bu? Ishlaydi. Yumshoq balon. Ko'rib turganingizdek balonlari yaxshi xola. 100 dollardan qo'yilgan deyilyapti mana salonda. Xo'p, chexoli bor, 150 ming probegda, magnetofon. Yana nimalar ochim? Oyoqdaydi 3D. Bo'lik. Yo'q, shuncha emas. Orqa taraflari. Xo'p, gazlari. Uzoqqa qatnaysizmi aka? Hozir aytaman aka, video yakunlab olay. Uzoqqa qatnaysizmi deb? Haydovchi ishlamaydi. Xo'p, buni narxi necha bo'l? 10800 dan shukadan. 10800 kelishiladi. Variant barter bank so'rasa nima deysiz? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomer bering. 90lik. 90 kodi bilan 160 160 70 81 81. Telefonlashib kelaverasiz ichki bozori bo'lsa agar. So'ramasa, savdosi qanchaga bor deganiga so'rashdimi? Xo'p, ketishyapti. Do'stlar, Lacetti'ni tanig'ini ko'rib qoldik. Ko'ringlar, Farg'onadan 3-chi pozitsiya Lacetti. Yili necha aka buni? 2974 ming. Yiliga nisbatan vaqti kammi? Men bir 13 maligi 1.6sidanmi desam, yo'q, bu 2009 ekan do'stlar. Hozir ko'ramiz. Xo'p, abezlarni ko'ryapsizlar, konditsionerlarni ko'ryapsizlar. Avtomat Lacetti 74 ming yurdi deyapti egalari. Kraskasi qanaqa aka bu mashinaning? Toza. Kraska toza, balonlari yumshoq aka? Yumshoq balon, yangi yaxshi holatda ekan. Xo'p, salonni ko'ramiz. Avtomat 74 ming yurgan deyapti egalari. Hozir orqasidan ko'ramiz. Mana yuqorida. Lyuk. Hozir narxini bilmadim, endi palon pul aytsa kerak, chunki probeg ekan, kraska toza ekan. Lacetti'da o'ziga yarasha ichki bozlari bo'ladi, mana orqalarini ham ko'ringlar, haqiqatdan ishonish mumkin bo'lgan probegda ekan mashina. Qanaqa qilib bu odamlar bu 2009-yildan beri bir bunaqa holatda saqlagan ekan-a? Ha, aka. 2009-yildan beri. Ha, turib yuborib ketgan, sotaylikmi? Narxi necha bo'ladi endi buni? 10.5 dan chiqib beradi. 10.5 kami bor.
Hop. Telefon raqam bering. 88 144 99 00 00. Qiziquvchilar telefonlashib kela olasizlar. Barter bank nima deysiz? Spark ga avtomat bo'lsa agar barteri bor. Sirovmasa qiziqqanlar necha pulgacha pul berdi aka mashinaga? 10 minggacha boryapti. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, Lacetti'ni puli yengilidan ko'rib qoldik. Bitta ko'ringlarchi. 2011 yilgi avtomat 3-chi poyezdda Lacetti'ni egalari 67 dedizmi aka? Ochilmayapti bu qatorga tortdi. 6700 so'rashyapti egalari. Mana shu 2011 yil ishlab chiqarilgan 225 ming yurgani 225 ming 519 km yurgan. Ko'rishasizmi? Xo'p, avtomat korobka, gazlari bor. Xo'p, oldi ochiq, bir qator ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Orqasini ham ochiq ekan ko'rsatamiz. Marqani 11-yilga pasetdi. Azonga berib olamiz deyapti egalar mana. 50 parti ekan. Para sarg'ayib qolgan narinslar mana. Motori nimaga arzon desam, motorida ozroq ishi bor deyapti egalar. Krasi qaysi detallarda aka? Krasi qayerlarida? 10 tomonda 60%. Motorida ozroq rasot bor deyapsiz. Ozroq ko'proq motor qilish kerak. Gap ochig'i. $300, balki $400 endi ustingizga bog'liq. Egalaridan. Qiziquvchilar telefon raqam bering. 91 li 108 18 00. Siromasa savdosi necha pulga to'xtadi? Telefon qilsang kelishiladi. Xullas 67 so'rashyapti. Telefon qilsanglar, mashina tepasida kelishiladi. Motor qilib olish kerak ekan. Ikki raskasi bir tomonda, bir 60% atrofida kraskasi bor deyapti egalari. Shu